Dizelerimde kısırlar bu arada. Tırp tırp şey kinelerdim de. Şu tizem de ağrı koyuyordu da. Boğumlarım da bari de. Hava bulut da, soğuk da. Buz geydi. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz hozir Samarqand viloyati Ishtixon tumanidamiz va bugun Nizomiddin aka bilan hozir suhbat qilamiz. Assalomu alaykum, salomatmisiz? Alaykum assalom. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Yaxshi, xudo. Bo'g'imlaringiz qanaqa endi? Yaxshimi? Yaxshi, Allohga shukr. Endi sizdan so'rasak, og'riq qanaqa bo'lardi bo'g'imlaringizda? Tizzalarimda qirsillash bor edi. Ikkala tizzamda ham. Afiya anusini buyurtma qilib, bir oyligini ichgandan keyin qirsillashlari kamaydi. Kinelerimiz yürüşke, iş kılışke, oturup turuşke. Oturup turuşke kinelerdim de. Kanaka bulardı ağırlık? Keçkurun bular mıydı? Ertalap bular mıydı? Yertalapım, keçkurun. Yertalap turuşke kineliydim. Hani şu, şey, bir oy içtim. Ağzı yakışı. Kudu kanaka ağırlıkta ayeti biriyim azdı. Kanaka uzizden otkiz gelleriyse. O şöpet kanaka ağırlıkla bulgen. Şu, tizem de ağırlık oluydu da. Bunu boğumlarım da bağırdı. Ağırırdı, tınamsız. Masaj qildirar mıydınız nevaralarga? Foyda bermasdi. Yo'q. Dori o'zi shifokorga ko'ringanmiz, ko'rikdan o'tganmiz. Nima deyishgan? Qanaqa tashxis qo'ydi? Shifokorni ko'rganim o'tganman. Men uni sizga tushunmayman. Menga dedi, banaga nima deydi? Suyak og'riqlar bor-ku shuni. Poliartrit. Poliartrit. Shuni qo'ygan. Shunaqa tashxis qo'yilgan. Keyin dorilarni ichgansiz. Dorilarimni ukollarigacha oldim, foyda qilmadim. Havo bulutda, sovuqda. Qo'zg'aydi. Ayni vaqti hozir kasallik qo'zg'aydigan. Hozir hech qanaqa kasalligingiz sezilmayapti. Og'rimayapti, qiynalmayapsiz. Hozir yaxshi. Mana shu afiya mahsuloti, afiya kompleks mahsuloti ichganingizdan keyin qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Boshida yaxshi o'zgarishlar bo'ldi. Hassada yuridim. Hassalar tashladim. Bir oy oldim, yana bir oy kursini olishim kerak edi. Sharoitim to'g'ri kelmay qoldi, ola olmadim. Yana olsangiz hozir yana ham yaxshi bo'lib ketadi oxirigacha. Xo'p, bu mahsulot haqida o'zingiz qayerdan eshitgansiz? Internetdan topdim. Ishondingizmi? Internetda ko'rgan narsangizga ishonib ketdingizmi yoki surishtirdingizmi? Internetdan ko'rgan narsamni suhbatlashib, uni so'rog'ini bilib, keyin olganman. Odamlar ichmay, foydasi yo'q baribir deyishdimi? Deyishyapti. Hozir ham aytishyaptimi? Nima deyapsiz ularga? Men nima deyman, men o'zimdan o'tganim o'zim bilamanda, o'zim davolangandan keyin o'zim ichaman uni. Odamlarga bermayman ku, ichib. Ichib aytsam, ishonmayaptida. Hassani otib yuborganmi, hassam yo'q deyapsizmi? Dori ichgandan hassam yo'q. Aytdim. Shunaqa deysiz. Hozir bilasizmi, bizni kuzatayotganlar orasida mahsulotga ishonmayotganlar bo'lishi mumkin. Siz ularni nima deb ishontirishingiz mumkin, nima deyishingiz mumkin? Olsin, ichsin, foydasi bor. Shunchaki foydasi yo'q. Shunchaki foydasi bor emas, demak? Foydasi bor. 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 Juda zo'r. Men o'zimdan sinab ko'rib aytyapman. Hasada yurganlar hasani tashlaydi. Hasada yursa hasani tashlaydi. Bemalol o'tirib turadi, sakraydi, yuguradi. Ya, yugurishga hali bor. Endi yoshim ketdi yugurishga. Yo'q, yoshsiz ancha. Avvalo ixlos qilgansiz, bu vaqtda ixlos qilib ichdim. Ertalab kelsa adilni, kechiksa adilni ekan. Vaqti bilan ishdingiz? Vaqti bilan ishdim. Aytgan vaqtiga nima foydasini bilib yuribman. O'nglar, ishinglar desam. Atrofdagilar nima dedi? Sizni yo'lda yurardingiz. Bu atrofda yo'q edi, lekin internetda ko'plar aniqlatdi. Yo'q, sizga mana odamlarning reaksiyasi qanaqa bo'ldi? Odamlar qanaqa fikr bildirishdi? Avval qasida yurarding, qanaqa o'zgarish bo'ldi deb so'rashdi. Men aytdim, mana shuni olib ishinglar dedim. Afiyani olib ishinglar dedim. Foydasi bor dedim. Hurmatli kuzatuvchilar, siz hozir Nizomiddin aka bilan suhbatni tingladingiz va ular yaxshi gapirib berdilar menimcha o'z dardlaridan xalos bo'lganlari haqida. Va sizga ham tavsiya qilamiz ushbu mahsulotni olib iste'mol qilishni. Olinglar, ichinglar, foydasi bor. Siz bu mahsulotni faqat kapsula shaklida ichgansiz, to'g'rimi? Hozirda esa bizda afiya kompleks mahsulotining surma mazlari chiqqan. Bundan ham bemalol foydalanib, buyurtma qilishingiz mumkin bo'ladi. Mahsulot haqida bilmoqchi bo'lsangiz, quyidagi ekranning pastki qismidagi raqamlarga murojaat qilsangiz, sizga mutaxassislar tavsiya berishadi va buni sizga beramiz. Marhamat. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yugurib yuring. Rahmat.